Sirot ko'prigi qo'riqchilari nido qilishadi. Ey zolimlar! Ey zulmkorlar! Ey hashamatga o'rgangan baxtsizlar! Haqiqatan ham Alloh taolo o'zining qudrat va buyukligiga qasam ichadiki, zolimlar bu sirot ko'prigidan o'ta olmaydi. Men bu zolimlarga murojaat qilaman. Vallohi, vallohi, siz qanchalik zulm qilib, qanchalik qudratli, kuchli bo'lsangiz ham, va odamlarga shafqatsizlik qilsangiz ham, Alloh nomi bilan qasam, agar bu qudratingiz doimiy bo'lganida edi, odamlarga kelgan balo sizga kelmagan bo'lar edi.